Barakasini bersin. Bering. Bering. $4000. Yomon so'ramadi. Yo'q aka. O'ta zo'r so'radi. Mayli, o'tib beraman, tushib beraman. Lekin u to'g'ri kelmaydi. Yaxshi so'radi ama to'g'riga. O'ta chiroyli narx berdi. Jamoaga bering aka, bering. Yaxshi narsa. Men sizni qo'ringizga Yangi bilan gap. keldim, a. Haligi ololmasam kerak dedim. Lekin bu olinsa ham o'zim jamoamizdan ukam, родной ukam Ulug'bekga mana shu narsani olib bering ukam. Bering to'g'riga. Bering, barakasini bersin. Bering. Bering mayli. Bizim jamoatga uka. Yo'q, to'g'ri. Bizim jamoatga qolsin. Bunaqa narsa Dadil pul Chiqsa berdi. bitta chiqsin. zo'r, zo'r. Bering aka, chiqaraylik bitta aka. Men ham bitta bitta qilib to'playapti Eldorga. Akalar, $4000 beryapti mana светлый ko'ziga mana. Qulog'i 21, bo'yi 80 плюс, soni светлый. Aka, bitta ushlab ko'rsatib qo'ying, qaysi ko'zi sodoli ekanini ham ko'rib qo'yaylik. Mana светлый, baldog'i bor. Ushachi, olib chiq tashqari. Ashimi? Mana shu aka. Eldor akam 7000 aytyapti, jamoa $4000 qildi. Mana savdosini. Aka, bering, Yursin. savdosini yurgizaylik Savdo aka. bo'lsin. Savdo bo'lsin. Savdo bo'lsin. 4000dan toza 4000 beradi. Ha, unaqa. Ha, toza 4000. Ha. Ko'kidan toza. Andijon Xo'jobodda mana. Eldor akam borasida. 7 oylik. 6-7 oylik qo'zi. Olib chiqing aka bunday-roqqa. Videoda ko'rsataylik buni. Akalar, ochib qo'yaylik va video ko'rsataylik. Ha, bu savdoni yurgizaylik aka. Opasi. 80 linga bo'lib qolyapti, blandingga taqalyapti mana nabira bo'lib qolyapti. Bo'yi 80 плюс, qulog'i 21 плюс akalar. Oldinlarni ham ko'rsatib qo'yaylikchi aka. Go'zal mana. 7000 narx aytilyapti, 4000 qildi jamoa hozir. Qo'l sog'liq. Aka 4,5. Bering aka 4,5ga. Ochiq narsa, kuchli narsa bo'ladi. Endi sizdan o'tsa bizga-da aka. To'g'ri, to'g'ri. Men tushib beraman. Mana shunday bemalol narsamiz kengayapti. Aka, To'g'ri, sizlar to'g'ri. endi birinchidasizlar. Endi bir-birimizdan Bular achib ham ketishimiz mashinani kerak. endi. Bular ham havas bilan olyapti. Maza qilsin uka. Olib kelib bizdan bo'lsin. Bering. Qo'lni bering. 4,5ga bering. Yo'q. Harakat. Bering, bering aka, 4,5ga o'zimiz jamoaga bering aka. Uka. Tushib berdim aka, uni u yog'iga to'g'ri. Aka, chiroyli. ichiga yurib turing. Yo'q, gap so'z yo'q. Yuring, ozgina beraman. Aka, bitta narsa shuncha odam bitta savdo bo'lsin. Mana shu jamoamiz boshlanganidan beri bir dadil savdo misol Bo'lyapti. Nima maqsad qilaylik, bo'ladi. kuchaytiraylik deyapmiz. Uka, Alloh barakasini bersin. Aka, men to'g'ri dedim. Aka, aka, o'zingizni Uka havasga olyapti, to'g'ri. Qo'zi zo'r, lekin ozgina ustupga qilib beraylik. Aka, o'zingiz qo'ringizda. Ozgina ustupga. Mana aka. Bering, o'zimiz jamoaga qolyapti, begona ketmayapti aka, qarang sog'lig'ini. Ikki ushlagan sog'liq bilan bir xil bo'ladi-da. Ha. 6 oydan keyin. Ko'zingizni uzang sotasiz. Bo'ldi. Qo'shing beraman. Gap Aka, so'z yo'q. uni Bering Eldor aka, sizdan bir поддержка bo'lsin aka. Kelib shu tog'da bitgan deymiz. 5 ustida bo'lsa bitadi. 4,5ga bersa olamiz. 200 kam 5 ga berasizmi? Xattalik qilyapti demanglar. Yo'q. Narxiga arziydigan Yo'q, narsa. narx arziydigan narsa ko'rilyapti. Zo'r. Aka, ashinga bersiz olib, u yog'iga biz ham yuramiz. Barakasini bersin. 200 Bering aka, bering, bering. Barakasini bersin. Bering jamoaga aka. Eldorbek, Aka, keladi. gapimizni oling, jamoat gapini oling uka. Bering aka, bering. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Nech pul oldi akalar? 4800. 4800 dollarga Eldor aka mana o'zimiz jamoaga, Andijon jamoatiga mana shu qo'zini baraka qildik akalar. Barakali bo'lsin. Bitta ko'rsatib qo'ying. Qulog'i 21 плюс, bo'ylari 80 плюс akalar. Мощный, o'ta chiroyli narsa. 80 linga. Aka, bitta ko'rsatib qo'ying endi. Bo'l, bo'l, bo'l. 82 mi? Endi chiqadi. Qulog'ini ham bitta o'lchab qo'ying. Tekkizlab yo'q. Go'zal. 21 toza. 21. 21. 6-7 oy. Qancha deysiz oyini aka? Olganga ham, sotganga ham. 7 oyga o'tdi ular. 7 oy. Ha, bu ko'ryapsizmi, kallani уже buzyapti, nimasini, ranglarini. Barakasini bersin mana akalar. Chiroyli narsa bo'ladi. Chiroyli savdo bo'ldi mana jamoada bugun. Hammaga shunaqalari nasib qilsin.